Assalomu alaykum aziz o'quvchilar. Demak, bugun biz sizlar bilan geometriyadan 20-darsimiz, ya'ni trapetsiyaning yuzi mavzusidamiz. Xo'p, demak, bu yerda trapetsiyaning yuzini topish uchun mana bunday ko'rinishda formulalar keltirilgan. Xo'p, endi mana bu formulaga asosan mana ko'rib turibmizki, ikkita asosning yig'indisini yarmini balandlikka ko'paytirsak, uchburchak mana shu trapetsiyamizning yuzini berar ekan. Bilasizlarki, balandlik mana bu yerdan tushadi. Xo'p, demak, endi undan tashqari mana ko'rib turibmizki, ikkinchi holatda diagonallar ko'paytmasining yarmini mana shu diagonallar orasida hosil qilgan mana shu fi yoki mana bu yer olsangiz, mana bu yer burchagining sinusiga ko'paytirsak, nima bo'lar ekan? Trapetsiyamizning yuzi hosil bo'lar ekan. Endi eng katta yuzaga ega bo'lish uchun esa nima bo'lish kerak ekan? Mana fi diagonal, ya'ni mana bu diagonallar 90 gradus ostida kesishi kerak. Ana shunda eng katta yuzaga ega bo'ladi, ya'ni sinusimiz maksimal qiymatga erishadi. Shuning uchun. Xo'p, undan tashqari ABCD trapetsiyaning deyapti. Mana shunday ko'rinishdagi ABCD trapetsiyaning AC, mana AC hamda BD diagonallari ning kesishgan nuqtasi O bo'lsin deyapti. Mana bu O bo'lsin. Xo'p, S mana A, O, B mana bu uchburchakning yuzasi demoqchi. S, O, D mana bu uchburchakning yuzasiga teng bo'ladi deyapti. Ajratgan diagonallarning hamda mana bu ikkalovsining yuzalarining ko'paytmasining ildizdan chiqqani mana ularga teng bo'ladi deb aytib o'tilmoqda. Mana bu yerda menimcha tushunarli bo'lar. Hech qanday muammo yo'q. Demak, birinchi misolni ko'radigan bo'lsak sizlar bilan. Xo'p, demak, birinchi misolimizda aytilyaptiki, trapetsiyaning asoslari 6 va 2 ga teng. Xo'p, endi mana bu yer 2 ga, mana bu yer esa 6 ga teng ekan. Xo'p, bir yon tomoni esa 8 ga. Misol uchun mana shu yer teng bo'lsin 8 ga. Bu yon tomon bilan katta asos orasidagi burchak 45 gradusga teng. Mana bu yer 45 gradus ekan, ya'ni. Xo'p, endi unga mana bunday balandlikka ko'rsak, bilamizki, mana bu yer ham albatta 45 gradusga teng bo'ladi, chunki to'g'ri burchakli uchburchakda bu yer 45 bo'lsa, bu yer ham 45 bo'ladi. Xo'p, endi bu degani nima degani? Mana bu yer mana bu yerga teng bo'lib qoladi deganini bildiradi. Demak, mana shu holatda mana bu yerni ham men h deb belgilash haqqimiz bor ekan. Xo'p, endi trapetsiyaning yuzini topishimiz kerak ekan. Trapetsiyaning yuzini topish uchun esa mana bunday formula bor. Buning uchun bizga nima kerak bo'ladi? A bilan B bor, faqatgina h yo'q. H ni esa mana shu formuladan foydalanib topib olamiz. Ya'ni h ning mana bu gipotenuza 8 ga nisbati H'ning qarshisidagi burchagining sinusini beradi. To'g'rimi? Sinus 45 gradusda izosli 2 taqsim 2 ga teng. Xo'p, endi 8 ni mana bu 2 ga bo'lsam 4. Demak, H teng bo'lar ekanki 4 izosida 2 ga. Demak, 4 izosida 2 ni qo'yamiz H'ning o'rniga. Demak, 100 teng A1imiz mana A'miz 6 ga, B'miz esa 2 ga qo'ysak 8, mana bu 2 ga bo'lsak 4. Demak, 4 ko'paygan 4 izosida 2 ga teng ekan. 4 kara 4 16 izosida 2 degan javob bo'lar ekan. Siz o'quvchilar, bu esa mana B javobda keltirilgan. Ikkinchi misolimizda teng yonli trapetsiyaning asoslari 7 va 13 ga teng. Mana bu yer 7 ga, mana bu esa 13 ga teng ekan. Xo'p, o'tmas burchagi esa teng yonli, demak, mana bu yer 135 gradusga teng ekan. 135 gradus degani mana bu burchaklari 45 dan degani, to'g'rimi? Demak, bu yer 45 bo'lsa, albatta mana bu yer ham 45 gradusga teng degani. Xo'p, teng shu trapetsiyaning yuzini toping. Bizga bu yer buyur berilgan. Xo'p, endi mana bu yer 45 gradus. Demak, bu yer 45 bo'ladigan bo'lsa, mana bu yer ham 45 bo'lishga majbur, to'g'rimi? Demak, bu 45 bo'ldi degani, mana bu to'g'ri burchakli uchburchakda k, mana bu katet, mana bu katetga teng bo'lib qoldi degani. Demak, mana bu yer ham hashga teng ekan. Endi o'zi to'g'ri mana bu teng yonli trapetsiyada mana bu yerni topish formulasi bor edi-ku, ya'ni x mana buni h deb belgilayapman endi bu yerda, chunki hashga teng. Bu nima edi? Katta asosdan kichik asosni ayirardik, ya'ni 13 dan ayirardik 7 ga va 2 ga bo'lsak kelib chiqardi.
Demek ayırsak neçe bölədi? 5-ge teng, 6-ge teng bölədi, 6. 6-nı 2-ge bölsək, 3-ge teng ekan. Demek balansligimiz endi bemalol olar, yuzlarni topishimiz mümkün bölədi. Demek A-mız 13, B-mız ise 7, qoysak 20. Mana bu 2-ge formada 2-ge bölsək, 10. 10 köpəygən 3, demek 13-ü köpəytirsək, 30-ge teng ekan yuzamız. Bu ise mana B cevabda keltirilgan. Üçüncü misalımızda trapetsiyanın asasları 5 ve 3G. Mana bu yer 3G, mana bu yer ise 5G teng ekan. Hop, bir yon tomoni 2G teng. Mana bu yer 2G teng bo'lsin. Va deyapti, katta asos bilan 45 gradusli burchak tashkil etadi. Mana bu yer 45 gradusga teng ekan. Hop, burchak hosil qiladi. Trapetsiyanın yuzini toping. Xo'p, bizda asoslar bor. Formuladan topaylik desak, yuzani nima yetishmayapti bizga? H balandligi yetishmayapti. Mana bu yer 45 bo'lsa, albatta mana bu yer ham 45 gradus bo'lishga majbur. Demak, bu yer 45 bo'ladigan bo'lsa, mana bu yer ham nima bo'ladi? H'ga teng bo'ladi yoki bu teng bo'lishi ham shart emas, chunki bizga faqatgina H kerak xolos. Demak, mana bu H ning mana bu gipotenuzaga nisbati, ya'ni 2 ga nisbati H ning qarshisidagi burchagini nimasini beradi? Sinusini beradi. Sinus 45 gradus desa, o'z ortida 2 taqsim 2 ga teng. Xo'p, demak, mana bu 2 bilan mana bu 2 qisqarib ketdi. Natijada h teng o'z ortida 2 ga. Xo'p, demak, h o'z ortida 2 ga teng bo'ladigan bo'lsa, endi mana bu yerga olib borib qo'yamiz. Demak, 100 ga teng. A ni b ga qo'shsak, ya'ni 5 ga 3 ni qo'shsak 8, formuladagi 2 ga bo'lsak 4, 4 ni mana bunga ko'paytirsak 4 o'z ortida 2 degan javob kelib chiqadi. Bu esa mana A javobda keltirilgan o'quvchilar. Xo'p, demak, 4-chi misolimizda teng yonli trapetsiyaning asoslari 2.1 hamda 7.5 ga teng. Demak, kichik asosimiz mana bu yer 2.1 ga teng ekan, katta asosimiz esa mana bu yer 7.5 ga teng ekan. Xo'p, endi diagonali esa deyapti 6 ga teng. Demak, mana bu yerdan bitta diagonal o'tkazadigan bo'lsak, xo'p, mana bunday. Mana shu diagonal teng ekan 6 ga. Xo'p, endi trapetsiyaning yuzini toping. Xo'p, yuzini topish uchun esa menga nima yetishmayapti? Mana bu h yetishmayapti. H topish uchun esa menga albatta h kerak bo'ladi. Uni topish uchun esa mana bu yerdan mana bu yergacha bo'lgan masofani topib olsam agar men nima bo'ladi? Shunda h ni proporsiya, ya'ni mana bu Pifagor teoremasiga asosan topib olsam bo'ladi. Chunki mana bu yer 90 gradus, lekin bu yerni topish uchun esa menga mana bu yer kerak bo'ladi. Bu yerni ayirib tashlasam, mana bu umumiysidan mana bu yer kelib chiqadi. Buni topish uchun esa qanday formula bor edi? Shu yerni x desam, x teng edi katta asosdan kichik asosning ayirmasining yarmiga, ya'ni 7.5 dan ayirdim 2.1 ni va 2 ga bo'lardim. Demak, 7.5 dan 2.1 ni ayirsam 5.4 ga teng. Uni 2 ga bo'lsak 2.7 ga teng. Demak, 2.7 ga teng ekan mana bu yer. Demak, 2.7 ni 7.5 dan ayirib tashlaydigan bo'lsak 4.8 ga teng. Demak, mana bu yer 4.8 ga teng ekan. Endi bemalol Pifagor teoremasiga asosan topib olsam bo'ladi. Unga ko'ra gipotenuza 6 ga teng, 6 ning kvadrati 36. Va undan ayiriman 4.8 ning kvadrati, ya'ni u nechiga teng? 23.04. Xo'p, bundan buni ayiradigan bo'lsak, xo'p, 12 butun bura bo'lsak, mana bu 0.96. Demak, 12.96 ga teng. 12.96 dan 36 chiqardi. Endi 12 butun bo'lganligi uchun 3.6 chiqadi. Xo'p, 3.6 ekan balandlik, demak endi bemalol yuzlarni topishimiz mumkin. Esteng unga ko'ra A ni B ga qo'shaman, ya'ni 2.1 ni 7.6 ga qo'ysam, xo'p, 9.6. Demak 9.6 9.6 taqsim 2 ko'paygan 3.6. 3.6 ni 2 ga bo'lib yuborsam 1.8, 1.8 ni 9.6 ga ko'paytirsak 17.28. Xo'p, demak 17.28 deyilgan javob esa mana D javobda keltirilgan, aziz o'quvchilar.
Xo'p, demak 5-misolimizda teng yonli trapetsiyaning asoslari 10 va 20 ga. Demak, mana bu kichik tomoni 10 ga teng ekan, kichik asos, kattasi esa 20 ga teng ekan. Xo'p, asosdagi burchagi 60 ga teng. Xo'p, mana bu yer ham 60 ga teng ekan, chunki teng yonli ekan. Mana bu yer 60 gradusga teng ekan. Xo'p, endi shu trapetsiyaning yuzini toping. Endi yuzini topish uchun nima kerak bunga? Albatta, hash kerak. Xashni topish uchun esa menga nima kerak? Yo, ipotenuza kerak yoki bo'lmasam ikkinchi katet kerak bo'ladi. Xo'p, endi qaranglar, mana shu yerda mana buni topishning imkoni bor, chunki mana bu ikkita nima bor? Bizda asoslar bor. Mana shu yerni x desam, x nimaga teng bo'lardi? Katta asosdan kichik asosni ayirib yarmiga bo'lardim. Ya'ni 10 dan 20 dan 10 ketsa, 10 2 ga bo'lsam 5. Demak, kichik asos mana bu 5 ga teng ekan. Xo'p, 5 ga tengligidan endi foydalanamiz. Demak, hashning ana shu 5 ga nisbati hashning qarshisidagi burchagining tanginasini berar. Tanginasi 60 gradus desa, ildiz ostida 3 ga teng edi. Demak, hash teng 5 ildiz ostida 3 ga. Xo'p, demak, hash kelib chiqdi mana. Endi hashni mana bu yerga olib borib qo'yamiz. Shunda yuzamiz teng bo'ladi. A ni B ga qo'shsak, ya'ni 10 ni 20 ga qo'shsak 30 va 2 ga bo'lsak 15. Demak, 15 ko'paygan 5 ildiz ostida 3 ekan. Xo'p, demak, 5 ni 5 ga ko'paytirsak 25 ning 5 i, 2 si yotda 5 karra 1 5, 1 2 ni qo'ysak 75 ildiz ostida 3 degan javob bo'lar ekan. Bu esa mana B javobda keltirilgan siz o'quvchilar. Xo'p, demak, 6-misolimizda teng yonli trapetsiyaning asoslari 4.2 va 5.4 ga. Xo'p, kichik asosidagi burchagi 135 gradusga teng. Ya'ni mana bu o'tmas burchagi 135 gradus ekan. Bu yer 135 bo'ladigan bo'lsa, teng yonli. Demak, mana bu yer necha bo'ladi? 45 gradus bo'ladi. Bu yer 45 bo'ldi degani, mana bu yer ham albatta 45 ga teng degani. Xo'p, endi teng trapetsiyaning yuzini hisoblang. Mana bu yer 4.2 ga teng ekan. Mana bu bunisi esa 5.4 ga teng ekan asoslar. Demak, buni topishimiz uchun endi albatta yana bizga ham yana bir bor hash kerak bo'ladi. Hashni topish uchun esa mana bu katet kerak bizga. Katetni topish uchun esa formulasi bor o'ziga yarasha, ya'ni u formulaga ko'ra quyidagicha edi. Mana bu katta asosdan, ya'ni 5.4 dan ayirdik kichik asosni, ya'ni 4.2 ni va 2 ga bo'lib yuborsak kelib chiqardi. Bo'lamiz 2 ga. Xo'p, demak, bundan buni aytsak 1.2 ga teng. 1.2 ni 2 ga bo'lsak 0.6 ga teng. Demak, mana bu yer 0.6 ga teng ekan. Endi bu yerda hashning ana shu 0.6 ga nisbati hashning qarshisidagi burchagini nimasini berardi bizga? Tanginasi 45 gradusni beradi. Tanginasi 45 desa 1 ga teng. Buni bu yoqqa proporsiya qilib ko'paytirib borsak, hash ham 0.6 ga tengligi bizga ma'lum bo'ldi albatta. Xo'p, endi chunki mana bu katet mana bu yerga teng bo'lib qoladi 45 gradusda. Hisoblab o'tirishning ham hech qanday keragi yo'q edi-yu, endi hisoblab boribmiz, mayli. Xo'p, endi hashni olib borib qo'yamiz albatta. S teng nima bo'ladi? Xo'p, a ni b ga qo'shatganmiz, ya'ni 4.2 ni 5.4 ga qo'shsak nechiga teng? Xo'p, 9.6 ga teng. 9.6 mahrajda esa 2 ko'paygan 0.6. 0.6 ni mana bu 2 ga bo'lib yuborsam 0.3. Xo'p, 0.3 ni 9.6 ga ko'paytiramiz. Demak, 2.88. Xo'p, 2.88 deyilgan javob esa mana E javobda keltirilgan siz o'quvchilar. 7-misolimizda teng yonli trapetsiyaning asoslari 16 va 8 ga teng. Xo'p, endi mana bu yer 8, bu yer esa 16 ga teng ekan. Xo'p, o'tmas burchagi esa mana bu yer 150 gradusga teng ekan. Endi bu yer 150 degani albatta mana bu yer 30 gradusga teng degani. Bu yer 30 degani mana bu yer ham 30 bo'ladi, chunki teng yonli. Xo'p, shu trapetsiyaning yuzini toping. Yuzini topish uchun esa bizga hash kerak bo'ladi. Hashni topish uchun esa dastlab mana bu yerni topib olishimiz kerak. Bu yerni misol uchun x deb belgilasak, x nimaga teng edi? Katta asosdan kichik asosni ayirib yarimini olardim. Demak, 16 dan 8 ketsa 8, 2 ga bo'lsam 4. Demak, mana shu yer 4 ga teng ekan.
Xo'p, endi mana shu holatda 4 ni topdik. Endi h ning ana shu x ga nisbati, ya'ni 4 ga nisbati h ning qarshisidagi burchagini tanginasi beradi. Tanginasi 30 gradusning ichiga teng 1 taqsim z ostida 3 ga teng. Bu yerdan h teng bo'ladiki 4 mahrajda z ostida 3. Yoki bo'lmasa mahrajni ratsionalidan qutqarsak 4 z ostida 3 taqsim 3. Xo'p, demak mana shu yechim kelib chiqdi. Endi biz yuzani topib olishimiz kerak mana bu formuladan. Xo'p, unga ko'ra teng a ni b ga qo'shaman, ya'ni 16 ga 8 ni qo'shsam, xo'p, 24, 2 ga bo'lsam 12 ko'paygan 4 ildiz ostida 3 taqsim 3. Xo'p, 12 ni mana bu 3 ga bo'lib borsam 4 ga teng, 4 ni 4 ga ko'paytirsam 16 ildiz ostida 3 ga teng. Xo'p, demak 16 ildiz ostida 3 deyilgan javob esa mana C javobda keltirilgan. Demak 8-chi misolimizda asoslari 12 va 16 ga. Mana bu yerda teng ekan 12 ga, mana katta asos esa 16 ga teng bo'lgan. O'tmas burchagi esa 120 gradusga, mana bu 120 gradusga teng ekan. Xo'p, bo'lgan teng yonli bo'lsa, demak albatta mana bu 60 gradusga teng. Bu yer 60 bo'lsa, bu yer ham 60 gradus bo'ladi teng yonlikda. Xo'p, trapetsiyaning yuzini hisoblang. Trapetsiyaning yuzini hisoblash uchun yana bir bor bizga h kerak. H ni topish uchun esa mana bu kesma kerak. Bu yerni x desak, x nimaga teng edi teng yonlik bo'lsa, katta asos, ya'ni 16 dan 12 ni ayirib 2 ga bo'lardik. Undan 16 dan 12 ketsa 4, 4 ni 2 ga bo'lsak 2, demak mana shu kesma 2 ga teng ekan. Demak biz h ning 2 ga nisbati h ning qarshisidagi burchagining tanginis 60 gradusga teng. Xo'p, endi bu yerdan h ni topadigan bo'lsak nimaga teng? Tanginis 60 gradusda ildiz ostida 3 ga teng. Ildiz ostida 3 ni 2 ga ko'paytirsak 2 ildiz ostida 3 ga teng. Demak 2 ildiz ostida 3 degan javob h bo'ladi, javob hali emas, chunki biz yuzani topishimiz kerak. Demak yuzani topsak bo'ladi. Xo'p, a ni b ga qo'shsak, ya'ni 12 ni 16 ga qo'shsak 28. Formuladagi 2 ga bo'lsak nechi bo'ladi? 14. 14 ko'paygan mana bu, ya'ni 2 ko'paygan ildiz ostida 3. Yana bir bor buni ko'paytirsak 28 ildiz ostida 3 degan javob bo'lib qolar ekan baribir. Bunday deyilgan javob esa mana C javobda keltirilgan siz o'quvchilar. Xo'p, demak 9-chi misolimizda teng yonli trapetsiyaning asoslari 8 va 14 ga teng. Demak kichik asos mana bu yer 8, bu yer esa 14 ga teng ekan. Xo'p, yon tomoni esa 5 dan ekan. Xo'p, 5 dan bo'lsa 5 ga teng. Trapetsiyaning yuzini hisoblang. Yuzini topishimiz uchun esa bizga balandlik kerak. Balandlikni topish uchun esa mana bu kesmani topib olishimiz kerak. Bu yerni x deb belgilasak, x nimaga teng? Xo'p, 14 dan ayiramiz 8 ni va 2 ga bo'lar edik. Xo'p, 14 dan 8 ketsa, xo'p, 6 ga bo'lsak 3 ga teng. Demak, mana shu kesma 3 ga teng ekan. Endi buni Pifagor teoremasiga asosan h ni topib olamiz. Unga ko'ra mana bu gipotenuzaning kvadratidan, ya'ni 5 ning kvadrati 25 dan ikkinchi katetning kvadratini ayiramiz, ya'ni 3 ning kvadrati 9 ni. Bundan 9 ketadigan bo'lsa 16, 16 dan 4 chiqadi. Demak, mana balandlikni topib oldik. Endi mana bu formulaga qo'yib, bemalol yuzani topishimiz mumkin bo'ladi. Demak, a ni b ga qo'shsak, ya'ni 14 ni qo'shamiz 8 ga va bo'lamiz 2 ga va ko'paytiramiz buni nechiga? 4 ga. Demak, mana bu balandlik 9 qarsa 2 bo'lib qoladi. Buni bunga qo'shsak, xo'p, 22, mana bu 2 ko'paytirsak 44. Demak, 44 degan javob bo'lar ekan. Bu esa mana C javobda keltirilgan siz o'quvchilar. Xo'p, demak 10-chi misolimizda aytilyaptiki, A, B, C, D trapetsiyaning asoslari. Mana A, B, C, D bo'lgan trapetsiyaning asoslari, xo'p, A, D, A, D teng ekan 6 ga. Mana bu asos 6 ga teng ekan. Xo'p, B, C asosi esa mana bu yer 3 ga teng bo'lgan trapetsiyaga. Mana bu trapetsiya, xo'p, uning deyapti yon tomonlarini y nuqtada kesishguncha davom ettirilgan deyapti. Ya'ni mana bu ketib mana bunday ikkalasi kesishgani natijada uch burchak hosil bo'lib qoldi. Endi bizdan so'rayaptiki, b y s uch burchakning yuzini toping, ya'ni mana bu yuzani topishni so'rayapti. Endi biz buni s yuzani s qilsakda,
يسخسك. خوب يندي مانا بو كتا يوزا هم بار كشيك ترابيسان يوزا هم بار ده بو يرده. خوب يندي بز اخشاش ليدن تقالامز ده بنا اخشاش ليدن تقالامز يعني مومي يوزانه يعني مومي بولغان مانا شو يوزانه اس مومي ياتي بولمسام اس كتا اوش برچك ديلك اس كتا اوش برچك كخ ديلك yuzasi ni mana bu uchburchakning yuzasiga nisbatini topamiz dastlab. Chunki ya'ni o'xshashligidan foydalanamiz. Qaranglar, s umumiy, ya'ni katta uchburchakning yuzasini s kichkina uchburchak, ya'ni s qilib qo'ya qolaman uni yuzasiga nisbati katta asosning kichik asosga nisbatiga kvadratiga to'g'ri keladi. To'g'rimi? Kvadrat bo'ladi. Demak, 6 ni 3 ga nisbatining kvadratiga to'g'ri keladi. Xo'p, endi mana shunga teng bo'lsa, 6 ni 3 ga bo'lsam 2, kvadratga oshirsam 4 ga teng. Mana bu s ni proporsiya qilib yo'q ko'paytirib borsam, s katta uchburchakning yuzasi 4 barobar katta ekan, s kichkina bo'lgan uchburchakning yuzasidan. Xo'p, endi umuman olganda aytilyaptiki 30 ga teng deyapti. Ya'ni nima demoqchi bu yerda? Mana bu trapetsiyaning asoslari mana bunga va yuzi esa 30 ga teng deyapti. S trapetsiyaning yuzi teng ekan 30 ga. S trapetsiyaning yuzi 30 ga teng ekan. Ya'ni S trapetsiya qo'ysam 30 ga teng ekan. Endi qaranglar. Umumiy uchburchakka ham kirib ketadi, yuzaga kirib ketadi. To'g'rimi? Mana bu trapetsiyaning ham yuzasi, chunki mana ko'rib turibmizki, S katta uchburchakni k qo'yganim umumiy, ya'ni S katta uchburchak yuzasi ichiga o'z ichiga oladi S kichkina uchburchak yuzasini hamda S trapetsiyaning yuzasini ham o'z ichiga oladi. Endi S kattaning o'rniga mana buni olib kelib qo'yaman, chunki menga S kerak. Mendan kichkina uchburchakning yuzasini so'rashni, topishni so'ralgan. Demak, 4S teng bo'ladi S plus trapetsiyaning yuzasi, ya'ni 30. Xo'p, mana buni bu yoqqa olib o'tib 4 dan bitta kelsa 3 ta s teng bo'ladi 30 ga. Xo'p, 3 ga bo'lib borsam 30 ni s teng bo'ladi 10 ga. Demak, kichkinagina uchburchagimizning yuzasi 10 ga teng bo'lgan ekan. Bu esa mana B javobda keltirilgan aziz o'quvchilar.